Onayni. Men tushunmayman-da, uyimdagilar qanaqa qilib singlimi seni qo'lingga topshirib qo'yganligini. A seni qanaqaligingni men bilaman-u. Ya, seni qanaqaligingni men ham bilaman. Bit seni berganman u senga ham. Ye. Menga nima qilibdi? Men qaysi teshikka kirgan bo'lsam, sen ham shu teshikka kirgansan. E nima bular har urushganda singlisini qo'shib urishaveradi? Ha, bir bilan singlisini olishganda. Baqirma menga. Tarbiya bergan ota-onangga seni. Ota-onadan ketma. Ko'rmaysanmi gap qaytaryapti? Otim bo'lgandan gap qaytaradi-da. Sen singling ham oymascha. Oy, oy. Bu videoni qara, voy, ko'rdingmi? Ha, qizlaring yozyapti. Yaqinda ota bo'lasan. Qadamingni o'ylab bos. Singlimga xiyonat qilma. Jon, bugun uyda o'zimman, kelasizmi? Ya. Meni mattan sen mattaniga botib yotsan ekan, bit. Ochga, boshqa kech qolma. Ha, voy, kirgizmayaptimi? Aka. Ha? Kirgizmadimi? Ko'rmaysanmi, kirgizmayapti. To'g'risi, meni ham kirgizma, meni ham haydab yubor. Ketding massajga. Ketdik, onasini. Qara, qara, qara. Ko'zini cho'qimaydi. Ketdik. Kuyov.